alaykum hammaga. Hammalaringiz yaxshimisizlar? Qaranglar, men bugun xatga keldim. Darang. Eyfel tomondaman. Hozir dugonam kutyapman. Hozir dugonam kelsa, birga bugun kuni bilan aylanamiz. Kunimizni zo'r o'tkazamiz. Bizlar bilan birga bo'linglar. Stop. Forgive me. Smile. Finish. Yes, smile. Dugonam kutyapman. Hozir men bu gullarni oldidaman. Shunaqa hidi kelyapti. Prям не передать словами. Hozir ko'rsataman sizlarga. Sizlar qaranglar, yangi ekishibdi mana model. Endi shunaqa zo'r hamma gullarni aralash hidlari kelyapti. Shunaqa chiroyli ekishibdi. And they're like 5 years ago. Anu tomonda вообще tulpan, boshqacha yana xil gullar. Shunaqa zo'r fasl bahor. Yaxshi ko'raman bahorni, chunki tug'ilgan kunim yaqinda. Qaranglar, lolalarni qanaqa ekishibdi. Shunaqa hidlar kelyapti endi вообще. Sakuralar zo'r anaqa bo'pti, gullabdi. Sakura parki bor-ku, Iltifxonda qatidadir. O'shatga уже borish kerak. Menimcha уже gullagan. Havo zo'r. Особенно men bu gullarni hidini gullar oldida o'tirsa вообще shunaqa hidi ifora kelyapti, вообще zo'r. Fontanni yoqibdi, ko'rdingizmi? Fontan ishlamayapti. Yo'q, kichkinachalari. Ana keladigan yo'q. O'rtasida nimadirlar bor. Haliyam anu olimpiyskiy dumaloqlarni olmabdi. Привет, Катя. Mana bizga yana bittasi keldi. Biz maza qilamiz. Yep. Mana souslarimiz. Mana bizdan yana bitta go'sht keldi. Buni o'sha ikkinchi marta zakaz qilamiz, lekin zo'r ekan. Shunaqa zo'r ekan, go'shti hammasi halol. Qo'ziqorin, mana bu anaqasi ham zo'r ekan. Balig'i. Bon appétit. Bizam yollarida yuribmiz. Maza qilib ovqatlandik. Havo shunaqa zo'r. Juda ham zo'r. Pastdan yursak bo'lar ekan anaqani oldidan. Suvni oldidan. Hozir suvga tushamiz. Kemaga uchmoqchi biza Sadoqat ikkita bilet olib kelibdilar. Rahmat Sadoqat. Hozir kemaga tushamiz. Bugungi kunimiz zo'r o'tyapti. Maza qilyapmiz biza. Ikkita домохозяйка. Mana bu uylarni qarang. Zo'ra. Biz mana anaqaga keldik hozir. Batoga tushmoqchi biza. Katze, scheiße, ja. Shunaqa havo zo'r, shunaqa mazza. Bunaqa payt Parij yoqib ketadi. Yomg'ir bo'lmasa,
shamol bo'lmasa bunaqa havoda aylanish rosa zo'r. Suv ham yaxshi. Ko'p to'lmagan. Tiniq. Mana biz kemaga chiqamiz hozir. Rosa mazza qilib gaplashdik bugun. Mana kemamiz. Mesdames, Messieurs, dans quelques instants, vous allez embarquer sur l'un des trimarans de notre flotte. Notre guide aura le plaisir de vous faire découvrir les coins du monde. Des guides avec choix de langue sont disponibles à l'intérieur du bateau. Pour l'extérieur, nous vous invitons à flasher les QR codes des zones d'attente. Mana biz ichkarisiga kirdik. Hamma tashqariga chiqyapti ko'chaga, quyoshga. Biz keyin chiqaveramiz urganda. Cerrar los 3 minutos antes del final del crucero. Les deseamos un muy agradable crucero. Sadoqatlar tashkilotchilari, sadoqatlar juda 10 yilcha Dubayda yashashgan. Endi mana 1 yildan beri Parijda yashashyapti oilalari bilan. Sadoqat qanaqa? Parij yaxshimi, Dubaymi? To'g'risi. Parij yaxshi, havosi. Parij yaxshi, havosi. Mana boshda birinchi kelganimda 10 yil oldin birinchi Parij boshqacha ko'ringan. Hozir biz Sadoqat bilan shu haqda gaplashib o'tirdik. Fransiya, Parijdan, televizordan, kinodan ko'rib o'rganganmiz. Umuman boshqacha davlat universiteti, umuman boshqacha hamma narsasi. Asli boshqacharoq. O'shanga biz shuni bugun gaplashdik. Biza ham mana hozir man ko'nikdim, o'rgandim. O'sha hamma narsa ko'zimga oddiy holda tuyulyapti, lekin birinchi kelganimda mana voy, неужели shu Parij, неужели shu Fransiya deb hayron qolardim hamma narsaga. O'shanga ularda ham shunaqa o'ylash bo'pti birinchi kelganlarida. Lekin hammada shunaqa bo'lar ekan. Lekin mana hozir ular ham o'rganishgan, shu tilni mana o'rganishyapti hozir. Qizlari Dubayda maktablarga borgan, ikkita qizlari bor. Endi hozir bu yerda fransuz tili maktabga boryapti. Ular ham o'sha mana fransuz tilini o'rganib, o'sha moslashyapti bu yerga. Hozir mana bugun aylanishga chiqdik. Ertalabdan birga biza kunimiz birga o'tdi. Rosa mazza qilamiz o'zi ham. Sushilarni yedik, rosa gaplashib o'tirdik kino oldida. Biz kutgandek havo, hamma narsa o'sha bugungi kun idealniy bo'ldi. Hozir mana yana kelishyapmiz. Endi pachashni shunaqa chiqib turish kerak. Bolalar maktabda, bog'chaga bo'lgan paytda hozir gaplashib o'tiramiz. O'qishda gaplashdik, fransuz tili o'rganish. Endi birinchi bu asosan bizga tegishli. Erni orqasidan kelgan ayollar ko'pinchalik til bilmaydi, til bilmasdan keladi boshqa davlatga. Keyin ularga sal muammo bo'ladi til o'rganish, chunki uy ro'zg'or, tashvish, bola chaqa hamma narsadan ortib til o'rganish kerak. Umuman
bilib o'rganib kelgan qizlardan boshqachada ular уже til bilib ishlab betiga o'qib уже moslashib ketadi. O'shanga shu haqida ham gaplashyotgandik bugun. Bizga sal til o'rganish qiyinroq kechadi. Bolalardan ro'zg'or hamma narsadan ortib. O'shanga hammamiz hozir bitta kорабльda desak ham bo'ladi shunaqa ayollar. Shunaqa lekin bugungi kun zo'r bo'ldi. Rosa xursandman. Mana batomush. Aytdimmi biza mana mashqdan chiqardik, ko'rdingiz? Ancha uzoq. Yerda 1 kilometrdan ham uzoqroq. 3 kilometr ko'rganimizda 3 kilometr. Shunaqa. Mana batomushda aytdim. Devant nous, le pont Alexandre III a été inauguré en 1900 pour célébrer l'amitié franco-russe et il est le premier pont de Paris à traverser la Seine d'une seule arche. In front of us, the Alexandre III Bridge, which was built in 1900 to celebrate the friendship between France and Russia. It was the first bridge in Paris to span the river in one single arch. Durante nosotros el puente Alejandro III fue inaugurado en 1900 para simbolizar la amistad entre Francia y Rusia. Y fue el primer puente en París que atravesó el Sena con un solo arco. Erimni tanishlari yaqinda mana shunaqa restorandan kechqurun reservatsiya qilib, merining o'zgartirib rosa zo'r bo'ldilar. anaqamiz, ostanovkamiz. Prям anaqani Eyfelni tagida kofe ichishga to'xtadik hozir mana. Anaqani muzeyning orqasida Eyfelni bashga. Mashta to'xtadik. Bugungi kunimiz zo'r o'tdi. Rahmat sizga sadoqat kelganingiz uchun. Rosa mazza qildim. Mana mazza qildim. Bunaqa uchrashuvlarimiz ko'paysin. Xudo xolasa boshqa dugonalarimizni ham chaqiramiz endi. Safimiz ko'paysin deb. Safimiz kengayadi, Xudo xolasa.